juma tunlaridan birida qabristonda tunab qoldim. Tush ko'rdim. Qabrlar yorilib, o'liklar chiqib keldi va halqa-halqa bo'lib o'tirishdi. So'ng ularga tepadan og'zi yopiq tovoqlar tushdi. Ular orasida bir yigit bo'lib, unga turli qiynoqlar bilan azob berilardi. Unga yaqinlashib, "Ey yigit, bu qavm orasida nega sen azoblanyapsan?" deb so'radim. "Ey Soliq, Alloh haqqi senga tayinlaydigan ishlarimni bajar, omonatni ado et, ahvolimni rahming kelsin. Shoyat Alloh azza va jalla sen tufayli meni bu azoblardan xalos etsa," dedi. Men vafot etganimdan so'ng onam yig'iluvchi go'yanda ayollarni to'plab, ular jo'rligida kuniga dod voy solib aytib yig'lamoqda. Shu sababli men azoblanmoqdaman. Onamning yomon bema'ni gap-so'zi azasi bois oldimu ortim o'ngu so'limda olov. Alloh ularga mening nomimdan yaxshi mukofotlar bermasin, dedi va u yig'ladi. Uning yig'isini ko'rib men ham ko'z yoshlarimni tiyib tura olmadim. "Ey Solih, Alloh haqqi onamning oldiga borgin. Ular falon joyda turadilar," deb manzilni tushuntirdi va davom etib ketdi. "Ularga mening nomimdan aytginki, ey ona, nega farzandingizga azob berasiz? Meni naqadar yomon tarbiyaladingiz, qanchalar xuluq saqladingiz, o'lganimdan so'ng esa azobga tashladingiz. Ey ona, ahvolimni bir ko'rsangiz edi. Bo'ynimda kishan, oyog'imda taxtakach, azob farishtalari baqirib urib azob berishmoqda. Ahvolimni bir ko'rsangiz edi, menga rahmingiz kelardi. Agar hozirgi azadorlik u dodvoylaringizni bas qilmas ekansiz, u holda osmonlari yoriladigan barcha xaloyiq hisob-kitobga ro'baro bo'ladigan kuni ikkimiz oramizda Alloh hakam bo'lur." Cho'chib uyg'ondim va ko'rgan tushimdan ta'sirlanib tonggacha uxlay olmadim. Tong yotgach shaharga kirdim. Mening birdan bir maqsadim yigitning uyini topish edi. So'rab surishtirib uyini topib bordim. Darvoza qoraga bo'yalgan, hovlidan go'yandalar va azadorlarning yig'isi eshitilib turardi. Darvozani qoqqan edim, bir kampir chiqib, "Sizga kim kerak?" deb so'radi. "O'lgan yigitning onasi kerak edi," dedim. "Unda nima yumushingiz bor? O'z qayg'usi bilan mashg'ul," deb so'radi u. "Uni menga chaqirib bering, o'g'lidan unga xabar olib keldim," dedim. Kampir hovliga kirib ketdi. Birozdan so'ng qop-qora kiyim kiygan, hadeb yig'layvergani va shapatlayvergani sababli yuzi ham qorayib ketgan bir ayol chiqdi. "Siz kimsiz?" so'radi u. "Men Solih Murriyman. Kecha kechqurun qabristonda shunday-shunday voqealar ro'y berdi. O'g'lingizni ko'rdim, u azobda qolgan. Ey onajon, meni naqadar yomon tarbiyaladingiz, qanchalar xunuk asrab avayladingiz, o'rganimdan so'ng esa azobga tashladingiz. Agar azadorlik u dodvoylaringizni bas qilmas ekansiz, u holda osmonlar u yer yoriladigan kuni ikkimiz oramizda Alloh hakam bo'lur," deb zorlanayotgan edi, dedim. Ayol bu gapimni eshitgach yerga yiqilib hushdan ketdi. O'ziga kelgach, "Ey o'g'lim, meni kechir. Agar bu ahvolda ekanligingni bilganimda edi bu ishlarni qilmas edim. Men qilgan ishlarimdan Alloh taologa tavba qildim," deya qattiq yig'ladi. So'ng ichkariga kirib go'yandalarni tarqatib yubordi va boshqa kiyim kiydi. Bir hamyondir ham uzatib, "Ey Solih, buni o'g'lim nomidan ihson qil," dedi. Duo qilib pullarni oldim va o'g'li nomidan sadaqa qildim. Keyingi juma tunida odatdagidek qabristonga borib tunadim. Tushimda mayitlarni ko'rdim. Ular qabrlaridan chiqib halqa-halqa bo'lib o'tirdilar. Ularga tovoqlar tushdi. Hali yigit shodi xurram xushchaqchaq edi. Unga ham tovoq keldi. Meni ko'rib oldimga keldi. "Ey Solih, Alloh seni mukofotlasin. Onam qilayotgan noma'qul ishlarni tark etgani uchun Alloh azobni yengillatdi. Mening nomimdan qilgan sadaqang ham yetib keldi," dedi. "Bular qanaqa tovoqlar?" deb so'ragan edim. "Bular tiriklarining o'liklariga xayr ihson, xatma Qur'on va duo kabi qilgan hadiyalaridir. Har juma kechasi ularga olib kelishadi-da, bu senga falonchining hadiyasi," deyishadi. Endi onamning oldiga qaytib borganingda ularga salomimni va ushbu gaplarimni yetkaz. Onajon, Alloh sizni mukofotlasin. Mening nomimdan qilgan sadaqangiz yetib keldi. Siz menga yaqinsiz, tayyorgarligingizni ko'ring," dedi. Keyin uyg'onib ketdim. Bir necha kun o'tgach ayolning uyiga bordim. Eshik oldida tobut turgan edi. "Kim qazo qildi?" deb so'ragan edim. "Yigitning onasi," deyishdi. Unga janoza o'qib, o'g'lining yoniga dafn qildik. Uning haqqiga duo qilib o'z yo'limga ravona bo'ldim.